Assalomu alaykum aziz muxlislar. Men o'tgangi videomda davom ettiraman. O'tgangi videomizda mana elektromagnitniy klapinni joyiga qo'ydik, qatirdik. Termoparani ham mana bir tomonini uladik. O'tgan videomda ko'rsatdim. Xo'sh, keyin endi bu tomonni mana kelyapti. Endi bu tomonni o'rnatamiz. Xudo xolasa. Mana buni xolasa tushdi. Endi buni mana kalechkalari bor buni mana. Stopper deydimi? Shunaqa narsalar bor mana. Bittasi buniki. Elektroklapinga termopara kelgan joyda, ulangan joyga qo'yiladi mana. Shu yerlarda turibdi. Ko'rsataman. Bu juda oddiy. Mana qarang. Tushdi. Endi bunisini ham qo'ydik. Endi bunisini mana qilamiz. Mana qo'yiladi. Şunu. Mana qarang. Mana ikki xil anaqa bor mana. Bir tomoni bunday. Bir tomoni sal kattaroq. Hozir farq qiladi. Qarang. Endi
Mana endi tushdi. Mana endi tushdi. Bir qo'lda bo'lgani uchun bir qo'lda sal ozgina qiynadi. Mana. Sal qiynagani ham yaxshi bo'ladi. Shirin bo'ladi, mazali bo'ladi. Xo'sh. Endi mana ketyapti, mana kelyapti, mana biz ochdik. O sizga men ko'rsatganim ular hozirgi shu o'tgan videolarda hammasi shu gaz kontrol. Mana bu datчик. Datчик ham deyishadi, termopara deyishadi. Mana aniq termopara deyishadi. Bu ikkalasi qo'shilganda termopara deyishadi, datчик ham deyishadi. Datчик asosan datчик degani ma'qul. Nimagaki bu issiqlikni qizigandan keyin bu ishga tushadi. Bu orqali aytdim, o'tgan videolarimda ko'p aytganman. Keladi, keyin elektromagnitniy klapinni ishlatadi. Datчик, termopara, elektromagnitniy klapin. Shular hammasi gaz kontrolga kiradi. Gaz kontrol. Endi azizlar, mana sizlarga gaz kontrol haqida anaqalar tushuntirdim. Xudo xolasa endi keyingi videolarimda termopara, elektropodjik ruschasiga elektropodjik. Shuni to'g'risida gaplashamiz. Termopara bunda bo'lmaydi. Termopara elektropodjik to'g'risida gaplashamiz. Siz bilan mana kelyapti. Mana qo'yamiz. Bularni olganim sababi o'tganaqada mana bularni yechish uchun olingan edik. Endi joyiga qo'yamiz. Mana keyingi videolarimizda Xudo xolasa shu ishlar to'g'risida gaplashamiz. Hali bular yaxshi tushgan yo'q, yaxshi tushadi, joyi bor ularni. Mana bu ham shu elektropodjik bir naqasiga kiradi. Mana elektropodjik switch ham deyishadi. Mana bu ham 3 ta ekan, mana 3 ta. Bu mana ismlar kelgan mana. Bunga ham ism kelgan. Shular to'g'risida gaplashamiz. Keyingi videoda Xudo xolasa tinchlikdan bo'lib tursa, tinchlik bo'lsa hammasi bo'ladi. Tinchlik bo'lsa hammasi ishlar bo'laveradi. Sekin bo'ladi. Xo'sh, mayli, sog' bo'linglar, tinch bo'linglar. Keyingi videoda ko'rishguncha salomat bo'linglar. Gaz kontrol haqida videolarimiz bugun mana hammasi joyiga qo'ydim. Yig'ishlarini ham ko'rsatdim, qanday yig'iladi. Mana joyiga yig'dik, qayerlarda kamchilik bo'ladi, ularni qanday tuzatiladi, ular to'g'risida o'tgan oldingi videolarda ko'rsatganman, aytganman. Xo'sh, keyingi videomiz endi elektropodjik to'g'risida. Elektropodjik.
Ha, to'g'risi bo'ladi. Tinch bo'linglar, sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik, yaxshi kunlarda. Tinch bo'linglar. Shu kanalga obuna bo'ling, obuna, podpisatsiya bo'ling, podpisatsiya. Obuna bo'lib qo'ysangiz, oldingi videolarni ham ko'ra olasiz, topa olasiz bemalol. Oldingi videolarni bemalol topa olasiz. Keyingi bo'ladigan videolar haqida xabar keladi. Anaqaga, telefoningizga yoki kompyuteringizga keyingi video olinganda xabar boradi. Mayli, tinch bo'linglar. Podpisatsiya bo'linglar. Qo'llab-quvvatlanglar. Omon bo'linglar, sog' bo'linglar.